Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun sanamiz 26-noyabr haftaning payshanba kuni. Bugun sizlarga pul topar texnikalarimizdan selxoz texnikalarini ko'rsatib o'tamiz. Videomiz yoqsa har doimgida bir dona like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Kamchilik va xatoliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Texnikangizni bizning kanalda sotmoqchi bo'lsangiz yoki reklamaga bermoqchi bo'lsangiz, ekranda ko'rsatilgan yoki opsiyada ko'rsatilgan Telegramga bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi videorolikni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana boshlanishga Qoraqalpog'iston Respublikasidan T28 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning sostenasi mana ekranda o'zingiz ko'rib turibsiz. Balonlari juda yaxshi holatda, sostenasi zo'r deyapti akamiz. Narxini 20 million so'rashib akamiz. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 99 kod bilan 588-33-76 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyingi ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qoraqalpog'iston Respublikasidan T28 traktorimiz hamda presspod borishimizni ko'rsatib o'tamiz. Ikkalasining ham sostenasi zo'r, ishlab turgan texnika deb aytamiz. Traktorimizning motori moy yemaydi. Stator, akkumulyator yangi qo'yilgan deyapti. Korobkalari yaqinda remontdan chiqqan. Pioner kolonkasi bilan birga traktorimizning o'zining narxi 14,5 million so'm debdi. Ikkalasining narxi 75 million so'm debdi. Adil-adilni ham sotamiz debdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 97-789-95-00 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Xorazm viloyati Xanqa tumanidan traktor T28 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning holati juda zo'r. Balonlari ham yaxshi holatda, sostenasi zo'r. Narxini 15 million so'rashib akamiz. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 97-511-98-97 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Buxoro viloyatidan T40 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Sostenalari juda zo'r, ishlab turgan texnika deb aytamiz. Balonlari ham yaxshi holatda. Narxini 2500 dollar deb aytib o'tibdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 93-968-33-66 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikam Jizzax viloyatidan MT80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning sostenasi yaxshi, balonlari yangi deyishibdi. Narxini yana kelishtirib beramiz debdi. Narxi 35 million so'm so'rashyapti degan ekamiz. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 93lik kod bilan 304-75-58 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotni olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Traktorning o'zi 35 million so'rashyapti degan ekamiz. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Buxoro viloyatidan T28 hamda T40 traktorlarini ko'rsatib o'tamiz. Ikkalasining ham sostenasi o'rtacha, balonlari ham yaxshi holatda, ishlab turgan texnika debdi. Narxini 15 million so'mdan ikkalasi. Ikkalasining narxi bitta yerda 30 million so'm so'rashib akamiz. Ma'lumot uchun telefon nomerlari qoldirgan 91-413-76-88 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan apparatimiz Andijon viloyatidan 5 korpusli Kivland pulligi sotiladi deb aytamiz. Sostenasi juda zo'r, svarka tegmagan deb yozib qoldiribdi. Narxini 6000 dollar so'rashibdi, kelishtirib beramiz deyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 99lik 049-58-84 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Toshkent shahri Qibray tumanidan T28 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning sostenasi juda zo'r. Balonlari ham o'rtacha holatda. Narxini 2200 dollar so'rashib aytamiz. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 93lik 579 98 55
Mana shu telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Traktorimizga pressepani qo'shib, birga sotarkan shu ikkalasi narxi $2,200 deyishyapti. Bemalol aloqa chiqib, kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Jizzax viloyatidan T28 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning sasenasi yaxshi. Balonlari ham o'rtacha holatda, ishlab turgan texnika deb aytamiz. Narxini 20 million so'rashib aytamiz. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlar qoldirgan 93lik 302 96 39 telefon nomeriga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Toshkent oblasi Nazarbek tumanidan T75 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Sastenasi o'rtacha, ishlab turgan texnika debdi. Akamiz narxini 20 million so'rashibdi. Traktor ustida yana kelishtiramiz debdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 97lik 777 07 43 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Andijon viloyatidan MTZ 82 Bilor traktorini ko'rsatib o'tamiz. 1997-yil ishlab chiqarilgan. Texnik holati a'lo darajada deyishyapti akamiz. Narxini 150 million so'rashibdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan. 90lik 544 54 06 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyatidan MTZ 80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning holati zo'r, hamma zapchaslari yangi qo'yilgan deyapti akamiz. Narxini 30 million so'rashibdi akamiz. Kami bor deyshyapti, yengil mashinaga barter bor deyishibdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 91lik 297 37 17. Telefon nomerlariga bog'lanib, barcha kerakli ma'lumot olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Xorazm viloyatidan T28 3 kolosali traktorimizni ko'rsatib o'tamiz. Traktorimizning sasenasi o'rtacha, balonlari ham o'rtacha holatda. Narxini 9,5 million so'rashdi akamiz. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 97lik 601 02 95 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyatidan T28 traktorini ko'rsatib o'tamiz. 1989-yil ishlab chiqarilgan, sasenasi zo'r. Balonlari 80% yaxshi deyishibdi. Motor korobkalari zo'r, ovozi yo'q debdi. Rollari gidravlika. MTZ traktoriga, barterga ham kelishamiz debdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 99lik 413 72 42 telefon nomerlariga bog'lanib, kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Akamiz traktor narxini 25 million so'rashibdi. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Navoiy shahridan MTZ 80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. 1996-yil ishlab chiqarilgan texnika deyishyapti akamiz. Balonlari juda yaxshi holatda, ishlab turgan texnika deyishyapti. Narxini 40 million so'rashibdi akamiz. Kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 93lik 318 88 77 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidan TTZ 8010 traktorini ko'rsatib o'tamiz. 2009-yil ishlab chiqarilgan texnika deyishyapti akamiz. Sasenasi zo'r, balonlari ham o'rtacha holatda. Narxini $4,000 so'rashibdi. Kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 99lik 333 90 48 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olishingiz mumkin.
Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Navoiy shahridan ko'rib turgan traktorimiz Magnumimiz sotiladi deb aytamiz. 1998-yil ishlab chiqarilgan, sassenasi o'rtacha qo'shimcha plyugi bilan birga. Narxini 120 bilan so'rashib aytamiz, kami bor deyshapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlar qoldirgan 94lik 372 16 72 telefon nomerlariga bog'lanib, barcha kerakli ma'lumot olishingiz mumkin akamizdan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Surxondaryo viloyati Muzrobot tumanidan TTZ 80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. 2000-yil ishlab chiqarilgan. Sassenasi zo'r, remontdan chiqqan deyapti akamiz. Minish uchun tayyor, qo'shimcha plyugi chizili ham bor deyishyapti. Realni oladigan akalarimiz bo'lsa telefon qilsin deyapti. Narxini 43 million so'rashibdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 97lik 729 90 98 telefon nomerlariga bog'lanib, akamizdan kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Namangan viloyatidan TQS traktorini ko'rsatib o'tamiz. Qo'shimcha prinsipi bilan birga sotilgan akamiz. Traktorimiz 1990-yil ishlab chiqarilgan. Balonlari ham o'rtacha holatda, oldi tortmaydi deyishyapti akamiz. Narxini 30 million so'rashibdi. Kami bor deyishyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari qoldirgan 99lik 006 10 96 telefon nomeriga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumot olib, texnikani xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, bugungi video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kamchilik va xatoliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Texnikangizni bizning kanalda reklamaga bermoqchi bo'lsangiz yoki sotmoqchi bo'lsangiz, opsiyada ko'rsatilgan Telegramga bog'lanib, kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlarga keyingi videolarimizda ko'rishguncha deya, sog' bo'ling deya xayrlashib qolamiz.